bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu juda ham yaxshi savol. O'zi asli Qur'on yodlashlik juda ham katta fadl bu. Alloh subhanahu va taoloning bergan marhamati bu. Mana shu marhamatini, Allohning ne'matini yaxshilikka ishlatish kerak bo'ladi. Ba'zi bir odamlarga Alloh taolo pul beradi va shu bilan imtihon qiladi. Ba'zi bir odamlarga sog'lik beradi, imtihon bo'ladi va shunday Qur'onni o'rgatib turib, uni imkoniyatini berib, o'sha bilan imtihon qilinadi. Agarda Qur'onni yodlagandan keyin agar uni ichidagi narsaga amal qilmasa, uni yodlagan narsasi odamga ziddiga bu hujjat bo'ladi. Qur'on insonni yo foydasiga hujjat yo ziddiga hujjat. Asosiy narsa Qur'onni yodlash emas, asosiy narsa Qur'onga amal qilish. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Qur'onni qayeriga yetib bording deb so'ralinmaydi. Qur'on seni qayeringa yetib bordi deb so'rash kerak. Qur'onni necha ming marta o'qiding deb so'ramang. Qur'onni qayeriga amal qilding deb so'rang. Mana bu Qur'ondan maqsad shu o'zi. O'sha uchun ham, ya'ni qori bo'lgan kishilar bu Allohning fazli bu. Alloh taolo o'zi xohlagan kishiga beradi buni. Alloh taoloning marhamati bu. Qur'on o'qiydigan odamga qiyomat kunida aytiladiki, "Iqro vartaqi." Sen Qur'onni o'qi. Murattal tartil qilib o'qib, ko'taril darajalarda oxirgi o'qigan oyating seni joying bo'ladi jannatda. Ya'ni buni bu degani jannatda juda ham yuqori bir martabalarga ko'tarilishlik bo'ladi. Va shu bilan birga jahannamga birinchi otiladigan kishi ham qori kishi bo'ladi. Qori olim odam bo'ladi. Jahannamga otiladigan odam. Nega deganda odamlar qori olim desin deb o'qigan bo'ladi. O'sha uchun ham bu narsada bir jiddiy bir o'zimizni to'g'rilab olishligimiz kerak bo'ladi. Keyin bizda ko'proq masalan e'tiborsiz qoldirayotgan narsa shuki, talib ilmlar Qur'on yodlab bo'lgandan keyin bo'ldi bir maqsadga yetishdim deb o'ylaydi. Aslida umuman hech narsaga yetishmagan bo'ladi hali. Qur'onni yodlab olish degani u ma'nosiga tushunmasa, Qur'onni hayotga tatbiq qila olmasa u Qur'on hech narsa bo'lmaydi bunga. Qur'onni faqatgina o'zini yodlab olib turib, unga amal qilishlikka tushunmasa bo'lmaydi. O'sha uchun ham Qur'onni yodlash bu birinchi ish bu. Juda katta bir mehnat, katta bir fazilat bu. Lekin bundan keyin davom etish kerak yo'lda. Qur'onning ma'nosini tushunib, uni hayotga tatbiq qilishga, o'zini hayotida, qalbida Qur'on amali boshlanish kerak. Agar buni tushunadigan bo'lsak, Qur'on shunaqangi bir sobit bir ilmda, insonni ilmda tarbiyalaydiki, xosatan Makki suralar. Makki suralarni ma'nolar, masalan, Makkada namoz o'qishlik bo'lmagan. Mirojga chiqqanlardan keyin 7-yilda bo'lgan bu narsa. Namoz, roza umuman bo'lmagan, roza Madinaga borganlardan keyin bo'lgan. Haj bo'lmagan, hajni bilasizlar, u hijratning oxirgi yillarida bo'ldi. Zakot hijratning 2-yilida bo'lgan. Roza, haj, zakot, namoz islomda rukunlari bo'lgan narsalar. Jihod bular bo'lmagan Makkada. Nima bo'lgan Makkada? Islom rukunlari bo'lgan. Namoz, roza, haj, zakot, jihod bular yo'qda. Nima bor o'zi Makkada asosiy narsa? Asosan Makkada mu'minlarni iymonda tarbiyalash bo'lgan. Mana shu narsa vallohi bugungi kunimizda biz uchun juda ham kerakli bo'lgan ilm shu. Mana shuni Makki suralarini tafsirlarini yaxshi o'qib uni agar o'zimizni qalbimizda o'shani isloq qiladigan darajada ilm ola olsak, ana o'shanda Qur'onni ichgan bo'lamiz biz. Bo'lmasa quruq oldimizga haligi kosalarda suvlarni tayyorlab olib kelib qo'yib, mana bu suvlar deb turib o'tirgan odam suvni icha olmay o'tirgan odamga o'xshaymiz. Buning uchun bu narsa juda ham ahamiyati bor bo'lgan narsa. Qorilarga bizning nasihatimiz shuki, Alloh taolo shunchalik fazlini berdimi, buni albatta shukrini ado qilish kerak va Qur'onni yodlab oldim deb turib to'xtab qolmasi kerak. Buni ilmi o'sha narsani ilmini, ya'ni Qur'ondan foydalanishlikka harakat qilishlik kerak. Qur'on o'zi nima uchun nozil bo'ldi? Qur'on bizni hayotimizga dastur bo'lishlik uchun, bizda iymon hosil qilishlik uchun, Alloh taolani tanitishlik uchun lozim nozil bo'ldi. Agar o'qigan Qur'onimizni biz tushunmasak, qancha oyatlarni o'qiymiz, uni tushunmasak, uni ma'nolariga amal qilmasak, bunda foydalana olmaymiz bunda. Katta bir yaxshilikdan mahrum bo'lgan bo'lib qolamiz. Alloh taolo o'zi tavfiq bersin. Vallohu a'lam.